Так, okey, всё. Так, всё, mana shunga kirish kerak edi hozir. Bunga bunisi bo'lishi kerak edi, lekin mana bunday dasturlasam, menimcha normalniy chiqadi. Kiyim magazinimni birinchi sayti juda ham zo'r chiqmoqda hozircha. Gap yo'q. Juda ham zo'r. Direts, oy direts. Yo-mayo, ha, jiti nima deysan? Men qara, uyingda mana bu kompyuter o'ynab o'tiraverasizlar, tashqariga bir chiqqan. Voy, kompyuter o'ynab o'tirganim yo'q-ku, men senga aytganman, anavi kiyim savdo magazinida ishlayapman, o'shani menejeriman, hozir sayt yasayapman degandim senga. Bilaman, shunaqa deganding, lekin bir tashqariga ham chiqish kerak, yo bu yoq qarash kerak. Qara, ana yerda qanaqadir katta kriper paydo bo'lib qolgan. Ana u yoqda katta kriper paydo bo'lib qolgan, ana u yerda. Katta kriper? Ha, katta, judayam katta. Bor chiqib qara, o'sha chuvag'ida uyda o'tirmasdan eshak. Mayli. Mayli bo'lsa kompyuter to'xtaylik hozir. Stop. Bilaman siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'ling. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya. Va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Saqlanib qo'lay, Ctrl S bosamiz, bo'ldi, всё, saqlanib bo'ldi va barcha obunachilarga salom, sizlar bilan men Dritz Minecraft va yangi videoga xush kelibsizlar obunachilar. Sizlarni yangi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman obunachilar. Albatta, videoni oxirigacha ko'rishinglarni iltimos qilib so'rab qolardim va kanalga ham bitta podpiska tugmasini bosib yuboringlar. Hop, ketdik obunachilar. Qaysi tarafda? Mana bu tarafda dedi-da, do'stlar, to'g'rimi? Hop, mayli, tashqari chiqib ko'ringlar. Rostdan ham do'stlar, faqat uyda o'zimni ishlarim bilan band bo'ldim. Shu mana bu Rostdan mana bu yerga katta kriper paydo bo'lib qopti. Katta kriper nima? Mana bu yoqda. Tushunursiz, men ko'rganim yo'q. Siz ham do'koningizda o'tiribsiz-da. Ha, shunaqa. Tushunursan, ishlarni deb juda ham ko'p narsa qolib ketyapti. Mana bugun Navro'z bayrami. Navro'z bayramiga ham hech balo qilmayapmiz. Shuni ayting, hayit deng, qanaqa Navro'z? Hayit bilan Navro'z ikkalasi bitta-ku. Короче, bitta joyda kelib qoldi-da. Bir tarafdan to'g'ri, lekin obunachilar albatta videoni boshidan sizlarni hayit bayraminglar bilan tabriklayman. Hammanglarni do'stlar. Xudo xolasa hamma niyatlaringga erishinglar, akalar. Rostdan mana bu yoqqa qanaqadir to'xtanglar, hayitga qanaqa qurbonlik qilishga, qurbon hayit emas, to'g'ri, lekin qurbonlik qilsa bo'ladi do'stlar. Qaranglar, mana shu qo'yni hayitga qurbonlamiz. Hoppa, mana do'stlar, mana endi jitsillarga bu go'shtlarni tarqatsam do'stlar, vashe zo'r bo'ladi do'stlar. Kakrasga hop ketdik, mayli do'stlar. Hammamiz chalg'imaymiz, mana bu yerga kelamiz. Qanaqa joy ekan o'zi bu yer do'stlar. Yo'q, mana bu yerda eshik bor ekan, to'xtanglar, stop do'stlar, sraz eshikni ochmaymiz do'stlar. Xudo biladi bu yoqda nima bor, nima yo'q. Xo'p, kelinglar. Mana bu yerlarda ko'ramiz obunachilar. Tak, mana bu nimaga bunaqa bo'lib turibdi? Qop-qora bilmadim u do'stlar. Mana bu yerlarda ham bir balolar. Mana bu yer ham, короче, mana buni qaranglar. Mana bu dekoratsiyasini musor qilib qo'yibdi-ku, voy. Mana buni qaranglar. Mana bu bunaqa turibdi-da, mana bu bunaqa turibdi. Voy bo, nima balo? Kim qurgan o'zi buni do'stlar? Kim qurgan bo'lsa ham qiyshuv quribdi, lekin bilmadim. Hoppa, endi eshikka kiramiz. Eshikni yopamiz, to'g'rimi? Da, eshikni yopamiz obunachilar. Hop, всё. Demak, короче, boshlasam ham stop, voy. Voy, mana bu yerda eshik bor edi, voy. Eshik qayerga ketib qoldi? Voy, stop, obunachilar, eshik qayerga ketib qoldi, voy. Endi men qanday chiqaman men bu yerdan? Voy, tushunmadim. Stop, demak. Xo'p, mayli, всё. Mana bu yerdan o'tsa bo'ladimi? Qani? A a yurmayapti mana bu yer, voy. Voy, yurmayapti mana bu yer. Qanaqadir chegara bormi deymanda. Mayli, okey. Mana bu yerlardan o'tganimiz bo'lib qolsin obunachilar. Hoppa, bundoq qilamiz. Bo'ldi, всё do'stlar. Qani, bu yoqda qani? Nimadir eshik bormi? Qanaqadir sirli, qani? Mana hech balo yo'q, mana. Mana hech balo. Yo'q, stop, to'xtanglar. Mana bu yerda chiqadigan joy bor-da. Bu yerga qanday chiqaman? Mana. Bo'ldi. Okey, do'stlar, tushundim. Mana bularni sindirib olamiz, do'stlar. Bularni bekorga qo'yishib qo'ymagan bu yerga. Mana shularni sindirib bu yerga qo'yib chiqamiz obunachilar. Bo'ldi, mana всё, akalar, всё, mana bemalol oddiygina chiqib oldik. Endi bu yerda eshigini ochamiz. Oh my god, qani? Bu yerda eshik yo'qolab qoladimi yo'qmikan? Bu yerga balki ko'zimga ko'ringandir, do'stlar. Yoki qani? Yo'q, haliyam eshik yo'q. Demak, do'stlar, bu tuzoq emas, bu qanaqadir yo tuzoq yoki bilmadim nima narsa bu. Okey, do'stlar, biz tepaga chiqishimiz kerak, shuni bilaman. Yo'q-mayo, bu yoq parkur bo'lib ketdi-yu do'stlar. Yiqilib tushmasam bo'lgani. Oppa. Tez chiqib ketmoqchi edim-da do'stlar. Hozir vaqt cho'zib o'tiraman dedim-da. Yomon qaranglar. Oddiygina joylardan chiqa olmayman. Qoyil. Gap yo'q. Hop. Okey.
Nimaga voy qanday sakrashim kerak edi-yu, o'tishim kerak edi bo'lsa, o'tishim kerak edi. Bilmadim qanday o'tolmadim. Ah, uvet. Mayli. Hop, hoppa. Ch mayli. Bo'l. Oblashda baqirmagan holda, baqirmasdan normalniy o'tamiz qaranglar mana. What the ya bot, просто botman men bolalar, ishoninglar. Drits bot deb yozinglar, mayli. Kommentariyga hamma full Drits botsan deb yozinglar, mayli. Men roziman do'stlar. Men roziman. Drits san botsan deb yozsalaring bo'ldi, bo'ldi. Вообще hammalaringdan roziman. Bemalol yozaveringlar. Drits san zo'rsan demanglar. Ну, yana ham o'zlaring bilasizlar demoqchi edim. Осуждаю nima balo bu. Mayli, bo'ldi do'stlar. Endi o'yin qilmasdan normalniy o'tamiz. Voy, sal qoldi do'stlar. Hop, ikkita anaqadan foydalanaylik, KTRLdan foydalanmaymiz do'stlar. Hozir KTRLdan foydalanib turgandim-da, o'shaning uchun anaqa bo'lib qoldi do'stlar. Bo'ldi, bu yoqqa bo'lamiz. Hop, o'tish kerak edi. Normalniy sakramaydi ham, nima? Hop, mayli, KTRLdan foydalanar ekanmiz, afsuski do'stlar. Men unda sразу yugurib Xo'p, obunachilar, короче, o'tib oldim. Mana bu yerga o'sha asablarim buzilib ketdi-da do'stlar. Sal o'yin qilayotgandim. Shu sizlar meni bot deb o'ylashinglar uchun, lekin do'stlar men bot emasman. Vahaha. Juda ham kulgili. Obunachilar, voy. Bu qanday o'taman men hozir bu yoqdan? Suvga tushdim, to'g'rimi? Suvga tushdim. Suvga sakradim. Bunda o'tib olish uchun do'stlar, to'g'rimi-da? Shunaqa qildim. Lekin bu o'tmadi. Nimaga unaqa qildi? Tushunmadim obunachilar, tushunmadim. Stop, to'xtaylik. Hozir qaytadan boraylik. Hozir mana. Hozir tak, if. Chinursan, Zaynab borib. Bundoq qilamiz do'stlar, uzr. Qaranglar, короче, mana. Bundoq sakraymizda, mana bu suvdan suzib o'tishimiz kerak, ya'ni suzamiz, yo, mana bu yerga o'tib olamiz. Okey. Mana bu yerga qanday o'taman endi, voy? Qanday sakrayman men, nima qilaman? Bundoq qilsam, bundoq bo'ldi. Do'stlar, anaqada baryer bor ekan bu yerda. Mana do'stlar, baryer, ya'ni ko'rinmas blok bor ekan bu yerda. Okey. Bu gap yo'q, хорошо. Chotki yuguramiz-da, bu yoqqa o'tamiz va oxirgi anaqasi qoldi. Hoppa, mana shu do'stlar, biz o'tib oldik. Mana hamma joyda, mana shu hammasidan o'tib oldik. Juda ham zo'r do'stlar. Okey, ana endi bemalol tepaga chiqsak bo'ladi. Bu yerga qanday chiqaman? Stop. Bu yerga ham qo'yilmagan. Men pastdan narvon olib kelishim kerak ekan bu yoqqa. Voy bu obunachilar. Voy, mana buni qaranglar. Mana bu sizlarga haqqoniy o'yin. Mana bu haqqoniy. Lekin hozir bu narvonni osaman. Oldim ham deyaylik, to'g'rimi? Qanday chiqaman keyin men bu yoqqa? Qanday mana misol hozir olsam bu bermaydi-mi menga? Bermaydi mana. Yo'q, bermaydi hozir. Tushsam shu bilan hozir sakrab chiqib keta olaymi? No, mana buni ola olamanmi keyin do'stlar? Sizlarga savol-da mana. Sizlarga savol hozir. Hoppa, ola olar ekanman. Bo'ldi, menimcha 3 ta yetadi do'stlar. Do'stlar, bu juda ham qiyin parkur ekan. Qiyin emas-da, sal IQ ni ishlatish kerak ekan-da do'stlar, bunga qaranglar mana. IQ li anaqa ekan-da bu do'stlar. IQ li parkur ekan-da do'stlar, IQ ni ishlatib agar o'ynamasalaring, yutqazar ekansizlar. Bu yoqqa bundoq o'tib olamiz ekan, obunachilar. Keyin bu yoqdan просто sakrab mana bu baryerga tushib olamiz. Keyin bu yoqqa sakraymiz. Keyin mana bu yoqqa o'tib olishim kerak edi-yu. Voy, qanday o'tmadim? Bo'lishi mumkin emas, obunachilar. Hop, obunachilar, короче, chiqib oldim. Mana bu yerga bo'ldi, chiqib oldim. Ana endi men bu yerga mablag' qo'yishim kerak do'stlar, qaranglar. Hop, mana bu yerga bitta, mana bu yerga bitta qo'yamiz. Mana ikkitagina bilan ham chiqib keta olar ekan. Mana do'stlar, qaranglar. Mana bo'ldi va bu yer yo'qmi? Mana buni ichini qaranglar do'stlar, nima balo bu yeri? Qaranglar, mana bunaqa sxemalar qo'yilgan, hammasi bir tekisda do'stlar, birortasi ham xato emas. Mana bundan tashqari, bu yoqqa qarab turibdi, chunki mana bu yoqqa, bu ham bu yoqqa, mana bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa bir-biriga qarab turibdi. Mana bular ham bir-biriga qarab turibdi. Bu yerda qanaqadir sxemalar bor. Mana bu yerda esa spawn point mutant creeper deb yozib qo'yibdi. Spawn point mutant creeper. What the fuck? Nima qiladi? Bu yerda nima? Mutant creeper buni urishish kerakmi deyman, obunachilar? Menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Nima? Qanday nima bo'ladi? Nima bosdim, mana hech bola bo'lgani yo'q. Nima qilish kerak buni? Qanday sindirsam bo'ladimi ekan yoki obunachilar? Hoppa, sindirdim. Voy.
Voy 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 qayerdaman men voy? Ana yerda mutant creeperlar. Da mutant creeperlar menda Mak 10 bilan 5 tagina patron bor. Tushunursiz, hozir men shu bilan buni yo'q qilishim kerak, to'g'rimi? Yo'q, bittasi yo'q bo'lib qoldi. Hoppa, mana bunisini otish kerak. Mana buni otish kerak. Mana shuni o'ldiramiz. Qoch sen. Yo'q. Voy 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 voy. Oy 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 do'stlar. Xavfli, judayam xavfli. Xavfli. Xavfli do'stlar, astroq. Yo'qol maraz. Yo'q, qoch. Qochamiz, ana yerda uy bor ekan. Ana yerda uyga qochish kerak shekilli. Yo'qona bilmadim. Hozir do'stlar. Hoppa. O'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi. Okey do'stlar, okey. Bittasidan qutuldik do'stlar. Mana bu yerda qanaqadir tuxumi bor. Mana buni olishim kerak albatta. Ana endi bu yerdan qochamiz obunachilar. Qochish kerak bu yerdan. Qochamiz. Ana uyga boramiz do'stlar. Qani ana shu yerda nima bor ekan? Balki menga kerakli qanaqadir resurs bo'lishi mumkin do'stlar. Hozir menimcha yana spawn bo'ladi. Bu floss creeperlar do'stlar. Menda esa 3 tagina patron qoldi. Bilmadim bu 3 tagina patron bilan qachongacha yashab qolishim mumkin va menda hamma joy juda ham tekis, hech balo yo'q emas, hech balo bor. To'xtaylik, hech balo bor emas. Ovqat yeyishga narsalar bor. Hoppa, bu yerda yo-moyo zombilar. Chin ursin. Zombilar, meni yetmay turuvdi o'zi bular. Yo'q. Hozir do'stlar, mana sindirish kerak. Sindir. Tezroq sindirish kerak. Hozir bu zombi bu paydo qiladi. Yo'q, what the fuck? Yo'q. Qochgani. Qoch. Chin ursin do'stlar, yoqmayapti. O'zi bilet urg'ani o'qilyapti. Kelyapti mana o'g'li. Yo-moyo, otamiz bo'ldi. Demak, hozir bo'ldi, o'ldiribman. Bo'ldi. So'z do'stlar. Bizda uy bor do'stlar. Hozircha bizda uy bor. Demak, biz mana shu yerga yashirinib bir balolar qilsak bo'ladi do'stlar. Mana bu yerda nimasi bo'ladi. Короче, narsalar yasashga bor. Xullas do'stlar, men bilmadim. Mana bu yerda endi yashab qolishim kerakmi yo nima qilishim kerak do'stlar, juda ham g'alati. Menda esa oddiygina mak bor. Xolos do'stlar, bu qo'limdagi qurol bilan hech balo qila olmayman do'stlar. Juda ham kuchsiz qurol do'stlar. Minecraftdagi ham o'zi umuman hayotdagi ham eng kuchsiz qurol. O'qni qaranglar qanday uchib ketyapti do'stlar. To'g'ri bormaydi даже o'q. Yo'q, mana o'q tegmayapti ham. Qo'yil. Bir havoga otyapman. Bo'ldi. Sarflamaylik do'stlar. O'qlarni qurib sarflab bormaylik do'stlar. Mana bu ifloslar slime'larni o'ldirib nimadir yasasa bo'larmikan do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Hop, qani kel. Hoppa, bo'ldi. Jimgina uyda o'tiramiz do'stlar. Jimgina. Mana bu ustimga mana bu narsalarni kiyib qo'yaman. Mana bular kerak emas. Xo'sh, qaranglar. Hozir mana bu yerda yopishim kerak. Har ehtimolga qarshi do'stlar. Hozir mana bularni bilib bo'lmaydi. Nima qiladi, bu yerga keladimi? Balki o'ldirib ketishi mumkindir meni. Berma buni. Ber tezroq. Bo'ldi. Mana bu yerda yopib qo'yamiz. Bo'ldi, mana bu yerga mana bunaqadan qo'yib qo'ysak, menimcha kirisha olmaydi. Bu yerda esa sinib yotgan derazalar jin ursin. Mana bu yerdan kirib kelishi mumkin. 100% emas. Bo'ldi, mana shu yerda o'tiramiz endi. Hammaga xayr-omon ishlar.